Assalomu alaykum, Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, yana bir fayzli xonadonga zakaz bo'yicha zamonaviy uzumtok tayyorlab olib kelib, chiroyli qilib mana установка sini qilib berib tugatdik. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, xonadoniga uzumtok навес qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimizga, yurtdoshlarimizga kerakli, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, videolar yoqsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Hurmatli yurtdoshlar, bu uzumtokimizni Samarqand viloyati Urgut tumaniga olib kelib установка qilib berdik. Bu uzumtokimiz 100% profil temir mahsulotidan tayyorlandi. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, o'rnatgan uzumtokimiz bo'yicha to'liq materiallar, narx navosi bo'yicha ma'lumotni berib o'tamiz. Uzumtokimiz, aziz yurtdoshlar, uzunasiga 18,5 metr razmerda bo'ldi. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Yeniga uzumtokimiz 5,30 santimetr razmerda bo'lgan. Endi bir qator materiallarni ma'lumotini berishni boshlasak, стойка lari mana ko'rishlaring mumkin. 8 ga 8 lik ikkilik стена li profilda qilingan. Mana 1 metr pastiga, tumba qismiga chiroyli qilib 1 metrlik gulli tumbalarni qo'yib berilgan, albatta zakaz bo'yicha. Va mana shu xori qismi ko'rib turibsizlar, burchakdagi gullari лазерный variantda, ikkilik listda lazerda chiroyli qilib gul o'ydirib, zamonaviy variantda qilib ishlab berganmiz. Endi asosiy bir uzumtok baquvvat turishida bir katta ahamiyatga ega narsa, ko'rishlaring mumkin, mana shu xorilar, firmalari. Bu firmalarni ham orasini 1,25 santimetrdanga tashlab, 3 ga 3lik profil, 1,7lik стена li qalinlikdagi profildan foydalanib chiroyli qilib ishlab berganmiz. Va mana shu oralariga, hurmatli yurtdoshlar, 10lik гладкий deyishilgan es gullarni qo'yib, o'rtalariga chiroyli gulchalarini qo'yib, tillarang цвет ga bo'yab bitirib, xudo xohlasa, o'rnashtirib berdik. Va tepa qismiga, aziz yurtdoshlar, har 50 santimetr qismiga mana ko'rishlaring mumkin, tepadagi firmani har 1 metrga bo'lib chiqqanmiz, палочка qo'yib, mana shu палочка ni tepasiga bitta, mana bu gulni o'rtasiga bitta qilib, o'sha har 50 santimetrga bo'lib, guliga gulini to'g'rilab, chiroyli qilib bularni ham tepadagi 3 ga 2 profillarini ham o'rnashtirganmiz. Endi bu uzumtok emas, nafaqat uzumtok yoki ustida xohlagan paytda xohlagan joyini imkon bo'lganda lekson yoki tunuka bilan qatirib, навес sifatida ham foydalansa bo'ladi. Mana shu joyga 120 kvadrat, 130 kvadrat навес ketadi и albatta tunuka ketadi. Tunukani olib keltirib, chiroyli qilib xohlagan payt qatirib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Baquvvat qilib, hamma tomonni hisobga olib yasalgan. Rangiga to'xtalib o'tsak endi, hurmatli yurtdoshlar, rangi мокрый asfalt цвет da, грунтовка larini sepib, hammer краска dan shu zanglamaslik uchun, yog'ingarchilik boshqada yaxshi turishi uchun hammer краска dan foydalanganmiz. Bu uzumtokimiz общий summasi, aziz yurtdoshlar, 1 kvadrat metri kelib o'lchab ketish, olib kelib установка qilib berish, temir mahsuloti, xullas mana shu uzumtokka ketadigan jamiki mahsulot, xizmat haqi ichida 1 kvadrat metrini 240 000 so'mdan Samarqand viloyati Urgut tumaniga olib kelib установка qilib berdik. Bemalol shunaqangi xonadoniga zamonaviy навес, uzumtok qildirish niyatida yurgan aka ukalar ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna, og'ayni, do'stlar, Telegram gruppalariga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.